Assalomu alaykum hamma-hammaga. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Ofis oldida turibman. Bugun ham quvonchli, ham achinarli video bo'ladi. O'ylaymanki, qo'llab-quvvatlaysizlar, layk bosasizlar. Quvonarligi shuki, men Range Rover oldim. Range Rover Evoque. Anchadan beri orzu qilardim shu mashinani. Mana turibdi. O'sha mashina. Anchadan beri orzu qilardim aynan Range Rover haydashni, chunki Range Roverni filosofiyasi, uni o'zini tutishi yo'ldagi, uni obslujivaniyasi qimmatligi, salonni komfortligi anchadan beri qiziqardim-da shu mashinaga. Endi Range Rover haydagan oshna og'aynlarim bor, Mercedes haydaganlari bor, lekin aynan Range Roverga men boshqa ko'ngil bilan qarardim. Va o'zimni oldimga maqsad qo'ydim. Shu Range Roverni olaman baribir, zo'r Range Roverdan olaman deb. Va shu maqsadimga erishdim. Ko'pchilik aytdi, Instagramda rasmini ko'rib, ko'pchilik so'rashdi. Nech pulga oldingiz, qayerdan oldingiz deb. Otabekdan sotib oldim. Endi narxini xohlasanglar aytaman. Ha, bu yerda yoshiradigan narsa ham yo'q. Otabekdan 800 mingga sotib oldim. Lekin sotib olishimdan oldin Otabek bu mashinani rozgirishga qo'ygan ekan. Shu rozgirishda yutib olgan bola mashinani emas, pulini bergan. Qarochi, o'sha pulga menga Otabek mashinani sotdi. Mashinani Moskvadan olib keldik. Lekin aytayapman, idealni Moskvadan kelgunimizcha вообще charchaganimiz yo'q bu mashinada va вообще keyin kelib men shu Range Roverni Hyundai Santa Fe bilan solishtirib ham ko'rdim, haydab ikkovini. Hyundai Santa Fe'dan ko'ra Range Roverni o'zini tutishi, yurishi вообще komfortniroq. Xullas Moskvadan olib keldik. Lekin mana akam maslahat beruvdi, что masalan eski mashina olyapsanmi, uni obslujivaniyasi masalan yana ortiqcha 300 ming rubling bo'lsa olgin, chunki mashinaga shuncha rasxod qilasan. Nimagaki eski mashina yurgan sari shu rasxodniklari ketadi. Masalan kolodkalar, yo bir har bir maslalari, yo korobka, yo motor, yo biror narsa, o'shani obslujivaniya qilish uchun yana lishni 300 ming bo'lsa olgin deydi. Prinsipi bu narsalarga men tayyor edim. Va mashinani olib keldik. Keyin Sardor akaning oldiga olib bordim mashinani. Aynan shu mashinani menga shu moylarini, filtrlarini almashtirib bering va birdaniga ko'raylik mashinani ahvoli qanaqa. O'zingiz bir menga konkretni diagnostika qilib bering dedim. Keyin gap yo'q, mashinani ko'tardik, polning tagini ko'rdik. Aytdi, mashina zo'r, urilmagan dedi. Вообще hech qayerga kuzov bo'yicha urilmagan mashinani. O'zi motor 200 ming kilometr yurgan. Bitta paddon, ikkinchi paddonidan moy oqayotgan ekan mashinani. Keyin polni yana shu masalan mashinani polni texnik obslujivaniyasini narxini kelishib keldik va mashinani o'sha kundan beri tashab keldim. Mana hozir o'zim piyoda yuribman taksida zakaz qilib. Lekin xudo xohlasa shu mashinamni polni o'zim uchun qilmoqchiman. Aynan вообще mashina qilib. Bu videorolikimiz boshqacha bo'ladi. Esinglarda bo'lsa, kvartira olgan paytim remont qildim. Juda ham ko'pchilik ko'rdi, qiziqdi bu narsaga. Endi esa sizlar bir 4-5 seriya mashinamizni, mana men imminda mana mashinamni Range Rover Evoque, men bu mashinani Qoplon deb atashga qaror qildim va nomi Qoplon deyman. Endi qay o'sha qoplonimni qanday qilib po detalni hammasini almashtiradi, nimalarni almashtiradi, hammasini o'zingizlar ko'rib borasizlar videoda. O'ylaymanki, ushbu videorolik uchun layk qo'yasizlar va mana shu bir yangi bir yo'nalishga o'ylaymanki qiziqadigan insonlarni taklif qilaman. Xullas, ko'ringlar, mazza qilasizlar, ko'rasizlar. Вообще udar. Remont masalasi men o'zim qiziqdim, chunki soqqa sarflayapman va juda ham katta soqqa sarflayapman remontiga. Lekin chiqib olgandan keyin mashina to'pcha bo'ladi. Aynan Range Roverni men olgan markasi 2012-yil, motor dizel 2.2. Вообще zver mashina. Aynan mana shu remontni ko'rib
o'zingizlar xulosa chiqarib olasizlar. Mashinani o'zim uchun qilyapman. O'zim uchun tushyapsizlarmi? O'zim uchun. Keyin o'zi chiqib o'rgandimdan keyin tashqi ko'rinishini qilaman. Ну, короче, qiziqqanlarga videoni ko'ringlar, mashinani qanday remonti boshlaymiz. Bir 5-6 seriya bo'ladi, xudo xolisa. Ketdik. Yangi avtomobil oldi, pробеги сал юрлиган машина. Ўшанинг учун олдимизга келди. Мана дўстлар, бу машинани ҳали бер танимайсизлар, лекин жуда таниқли бўлади бу машина сизларга. Кўрасизлар ҳали. Олдимизга келиб, Сардор ака, мой билан расходнигини алмаштириб беринг деб келган жойингизда машинага bir qarab turib qo'rqib ketmadingiz yo'q biz bunaqa narsalardan qo'rqmaymiz o'zi. Ayting chunki bitta moy almashtirish obsturjani bilan bu tugamaydi bu narsa chunki anchadan beri qaramagan ekan bundan oldingi olgan odam mana. Mana bu vazdushniy filtrdan ko'rsa ham bo'ladi. Anchadan beri almashtirib bu bunaqa filtrlarni biz mana otib yuboramiz. Mana patrubok yotdi, vazdushniy patrubok i eng bizga yomon ko'ringan narsa ichida moy bor. Hozir buni hammasini detallik ko'rsatamiz. Turbina haydayotdimi yoki anaqadan kelyotdimi hammasini ko'rsatamiz. Mashinalarda 100 mingdan oshiq probeg bo'ladigan mashinalarda prosta moyni almashtirib bo'lmaydi. Har doim moy almashtirishga kelgan mashinalarni polni detallik qarab chiqish kerak, chunki har narsa bo'lishi mumkin. Birinchi bo'lib, mana bu patrubok ochib ko'rasiz, chunki turbodizel, вообще turbina bo'lgan mashinalarda birinchi bu patrubok ochib ko'radi. Moy bo'ldimi, значит, qanaqadir problemasi bor. Osha problemalarni doskonalni o'rganib chiqib, shu problemani yo'l topishga harakat qilish kerak. Motor roller qo'ymaslik uchun juda zo'r motor 2.2 mana bu turbo dizel 2.2 motor agar bo'g'irmaga qarab yuradigan bo'lsa bu motor ancha muncha yuradi 400 ming ham 500 ming ham yuradi agar kerak bo'lsa bo'g'irmaga moyini almashtirib bo'g'irmaga qarash kerak bu motorga korobkasi ham 6 ступенчатый 6 pog'onali надёжный коробка была, автоматическая коробка была. Энди дальше. Кейин, хозир көтәрип көрсәтәбез. Булада 100 000, 120 000, 150 000, кимдәдер 60 000 да булышы мөмкин. Буны кәсәллек җайлары бар машинаны. Хәзер оша кәсәллек җайларын көтәргәндә көрсәтәбез кин сезгә алохыды.
Do'stlar, mana mashinani ko'tardik, ko'rib turibsizlar, hamma joy moyda. Ularning asosiy kasalligi mana birinchi paddon. Keyin mana ikkinchi paddon turadi. Bu narvonlar hammasi germetik eklaylanadi. 60 ming, 100 ming yurganda mana shu joylari baribir germetik qurib qolib, mana shu joylardan moy chiqib ketadi ularning kasalligi. И ichkarisida mana bu kalinvalni salinligidan ham moy otadi. Buni ham hozir polni almashtirib, mana buni hamma proklikasini doskanalni ko'rsatamiz sizlarga. Qanday qilish kerakligini buni qani ketdik. Do'stlar, bularni xadovoyi juda zo'r, chunki mana mamlakatdagi reshaklar ancha-muncha yuradigan reshaklar bo'ladi. Bu alyuminiyaviy reshaklar. Buni eng yomon tomoni nimada? Slim blok отдельно alishtirilmaydi. Mana bu sharovoy apora отдельно alishtirilmaydi. Alishtirilgan bo'lsa, rechagi o'zi bilan almashtiriladi bu narsa. Bu juda затратный и, ну, pul masalasi bo'yicha qimmat, chunki buni originallari yaxshi emas, o'zini joyiga to'g'ri kelmagan. Bu bitta rechak примерно 32 ming turadi, 32 ming turadi, а не оригинал 15-16 ming turadi. Endi дальше амортизаторлар билан маъмул қилинг. Бу стойки стабилизаторов буларники узун яхши қилинган, булар ҳам анча-мунчага чидидиган. Бу вообще бу машинани ходовойи яхши ойланган ходовойда бу анча юрадиган. Мана қаранг, ман буни ҳозир ман бу рычаглари ҳам ўзинги бўлиш керак. 200 минг юрган рычаглари чёткий, салим блоклари энди бошланди. А так бу ҳали анча юриб юради бу салим блоклар. Буларни полный текшириб чиқдик. Салим блоклари яхши. Андақалари шаровилари зўр. Бу ҳали анча юриб юради. Машин моёни ҳозир бу ерда олиб ташлаб туриб, полный юв андақа берсак, ремонт қилсак, бу ҳали анча-мунча юрадиган машина бу. Do'stlar, моторни ечишдан аввал ҳамма тежжиткичларини токиб олиш керак. Bu endi avtomatik korobkani moyga to'kilyapti. Hozir axlatlash sistemanikini ham to'kamiz, bu antifrizi. Buni ham batafsil ko'rsatamiz. Do'stlar, sizlarga aytishimizdan bu avtomobil Range Rover Evoque hisoblanadi. Turbo dizel, 2.2 motor, коробкасы автомат, олты ступенчатый и полноприводный машина. А так бу машина зор машина десем болады. Буны миңге адамлар маза қилиб минади. Салонда отиришинг чёткий болады, юришинг светофорда joydan qo'zg'alishing ham вообще chotki, turbo dizel bo'lganligi uchun bu tashkil momenti mana bu benzin motorlarga qaraganda ancha kuchliroq bo'ladi. Joydan tortib ketishi вообще etib ketib oladi. Ketdinglar shu endi hozir mana bu mana bu zadni reduktor. Ну что, Caldex, да? Да, задняя муфта Caldex. Мамбу кардан, мамбу
промежуточный подшипник, подвесной подшипник, где еще у меня. Пробка где? На столе пробка. Мойларем туя полда чуши. Секинки, моторы ячишки. Мощный. Снизу нагнетается. Либо сверху забираешь, это уровень. Маленькую откручиваешь, если потепло, все значит. Açmagan mı deyim ben de o kadar en katta bu şey yapıyorum. İlk de svarka diye yapıyorum. Bu sekene bunu yapıyorum. Слушай, как часто обслуживается Алатекс? Да, муфта. В 100 тысяч, да? У нас в 60, когда замена масла в коробке обслуживается. Походу, ее вообще никогда не обслуживали. Повесь ты лампочку. Озу хуй пузик, мам, в это 40, да? Ozgina tursin, bir 15 minut atkisini çıksın. Ben bu kurdu svarka diye bir şey yapmak önceyim. Bir iki burgende çıkar oramız.
endi yechilishi rosa qiyin bo'lyapti do'stlar. Endi ozgina reklama sizlarga. Do'stlar, omad yo'q hali bu mening kanalimda savdorman. Rozgirish ketyapti. Rozgirishimiz atigi 500 rubl. 500 rublni Sberbank kartasiga tashlab, chekini saqlash qilib WhatsApp ga jo'natasizlar. Biz sizlarga tez orada bilet jo'natib yuboramiz. Biletimiz bor yo'q 1200 ta, bu yarim yilni sotilgan. Shuning uchun shoshiling. Balki siz mashhur chog'i egasidirsiz. Bundan tashqari yana 19 ta 50 dollardan bo'lgan, 100 ta 1000 rubldan bo'lgan. Oshaning yutuqlarimiz ko'p, 120 ta. Shuning uchun do'stlar shoshiling. Yutuqlarimiz ko'p, baxtli insonlar ko'p bo'ladi. Do'stlar, men bu mashinamizni охранный системасы вообще чуткий. Вон карен. Телефон да полный башкарылады бу. Машина ябылды. Ладно, я расскажу. Машина ябылды. Очылды енді. Енді полный қатта тургенді көрсе болады. Мені қазы көрсе тұлады. Мені Витебский проспекттамыз. И қанша юргенді ем көрсе болады. Қатта юрген, қайсы тездегіде юрген. Кеген жойда, қанчы жойда кеген ақырғы тоқталышта. Машина чөтке, өзім үшін оген мән, қамарсан өзім үшін қиген мән, бұ машинаны юрген жойда өчіріп қойшам мүмкін. Достар, машинаны өзім үшін оген мән, өзім салонын оген мән, бірінші қазайын мән. Ошан үшін ютуб оген адам мазық қайдейді, бақыласа такси мән мазық қайды. Еткенде газлы установкасыям бар, мәрі маша ағайдың падарқы деген мәнге газлы установканы, машинаны сос ағайдыңды и қойдыр бергені. Брат, спасибо тебе за газлы установку, кстати. Пожалуйста. Ванна ходит, победа! Кардан чықты. Твой рот я ебал, на, смотри. Смотри, что с ним. Вон там, смотри. Мана, достлар, қарайын, қанақа жойда отыргенбіз. Как камень стал. Бұтты бұ железі бетон болып кеткенді. Зорға шығардық мұны. Құйып, ман бұл ұндықаларыны, зәңгіларыны шығарып, ұрып қаттым оңлама. Ваны қойет, үйттік. Біз дәл шығеттік. Достлар, мана, қарданы шығардық. Енді наубат моторды етшіке болады. Да? Мотор болып снимай? Да. Все, поехали. Я говорю, если бы не Рустам, я бы ее отрезал этим, болгаркой. Ну-ка ему так сделал. Теперь дальше. Колеса. Снимай колеса. Все. Колеса под крылки. Машина чуромас, хоз баллонлар не ячамас, и дальше кеттыч. Ана достар, карданды ечтік, енді баллонларын ечіп. Баллонларын ечіп. Мамыз кеткелері бар екен бұнда. Баллонларын ечамызды. Это очень плохо. Да! Это очень плохо. Зад. Пер, попробуй сначала. Да. Главное, чтобы перед открутился, зад, если что-то там сломается. Вот отсюда, Рахмат. О, смотри, когда болты перетянуты, вот что происходит. Да? Да. Секретка. Вот так ломается.
Hozir lokerlarni yechamiz, bamperni yechamiz i o'shanda motorni yechishimiz oson bo'ladi. Hozir bu yerda trubkalar, mana bu provodkalarni yechish uchun mana shu narsalarni yechib olish kerak. O'shanda bemalol hammasini yechib, bemalol keyin motorni pastga tashlaymiz. Motorni ham olasizmi? Ha, motorni yechib. Motorni. Ha, unda motorga tayyorgarlikda hozir. Ha. Au. Da. Rustamjon, uzr sizdan. Mashinangizni biz birinchi bo'lib yechib turibmiz endi, ko'ryapsiz. Mana bamperi ham ozgina qoldi. Mana bu klipsalarni yechib, hozir amovatorlarni yechamiz, ish shu bilan bamperi yechildi, qoldi degan. Okay, mana bamper qoldi. Поставь, потом разложим. Mana do'stlar, bugun mana bu kardan bizni ancha-muncha kuchimizni olib qo'ydi. Уже kecham tushyapti. Bugun ulguramiz deb o'ylovdik motorga yechamiz deb. Xudo xolasa motor ertaga yechamiz, ertaga batafsil sizlarga ko'rsatamiz. Aziz do'stlar, ko'rishguncha xayr. Bizni tomoshabinlarga davom eting. Ertaga yangi obzor bo'ladi. Kutinglar do'stlar. Esinglardan chiqmasin, rozi g'irishim mana.